Yana bitta санузел, bitta qora rang ishqibozlari bo'lsa, bemalol videoni tashlab qo'ysanglar bo'ladi. Qop qora санузел imiz, umumiy 37 kvadrat. O'zbekistonni 60 60 kerama granitlari, mana o'zini mayda tomirlari bor. Poliga bo'lsa xuddi shuni серый sini qilib berganmiz, mana. Xo'p, bu yerda котельный joyi olgan. Unitaz, chashagin, bu yerda стояк vanna bo'ladi. Cho'milishga dush, kir moshina, раковина, hamma sharoit borda bu yerda. Qisqa qilib aytganda, мощный bo'ldi. Pollarni, уклон larni mana chashaginga butun xonanikini keltirganmiz. Bemalol yuvib, уборка qilsa bo'ladi. Mana bu yerda bitta полка lar qilib berilgan. Mana bu yerga ham tog'oralarni qo'ysa bo'ladi. Детский bir nimalarni katta qilib berganmiz. Bo'sh qolgan joyga yig'ishtirib, o'zini gulini keltirib, tomirlarni ulagan holatda o'zini kafilidan скрытый люк qilib berganmiz. Kerak payt ochiladi. Bu yoqda 15 santimetr poldan ko'tarib turib, eniga 40 50 razmerda tog'ora, oyoqni chayishga zo'r bitta joy qilib berganmiz, xudo xohlasa. Kir moshina aytgandek, bu yoqda bo'lsa раковина larimiz. Xizmatga 1 dan 10gacha baho berib qo'yamiz. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.